Operativ xotira va SSD xotiralar narxi oshib ketgan bir paytda siz uchun Notebookoffdan maxsus taklif. Acer Predator Helios Neo 16S modeli. Bu noutbukda Ultra 9 275 HX, ya'ni judayam kuchli bo'lgan protsessor bilan jihozlangan. 16 dyumli OLED 2K 240 Hz bilan siz judayam sifatli va judayam tez bo'lgan kadrlarni olishingiz mumkin. 32 GB operativ xotira umuman qotib qolmasligiga va umuman o'yinlarda задержка larsiz, proyektlarda задержка larsiz ishlashga yordam beradi. 1 terabayt SSD kamlik qilsa, sizga yoniga qo'yish uchun joyi bor. Lekin terabaytni o'ziga ham ancha informatsiyangiz kirib ketadi. 2K 240 Hz OLED displeyga juda ham tiniq качество ni olib chiqib berish uchun RTX 5060 8 GB video kartasi qo'yilgan va bular hammasi sizga eng maksimal качество, eng tiniq kadrlar va ishdan zavq beradi. Klaviaturada RGB подсветка si bor. Ya'ni bu noutbuk maksimal sifat bilan va maksimal top konfiguratsiya bilan yig'ilgan Predator Helios Neo 16S modeli. Bunaqa kuchli va sifatli bo'lgan noutbuklarni Notebookoff do'konlaridan bemalol xarid qilishingiz mumkin. 12 ta viloyatga tekin доставка miz bor. Bizga telefon yoki direct orqali bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizni do'konlarimizda kutib qolamiz va biza doim aloqadamiz.